Обшивка mizni qaranglar, qizlarjonlar, ham ichi yumshoq, ham бантик chalari bir chiroyli. O'zinglar ko'rsanglar bo'ladi, ham yengilgina. Размер lari 36 размер dan 40 размер gacha Miu Miu brendlari tushirilgan, даже tagida ham bor. Ko'rdinglar o'zinglar. Расцветка si коричневый, mentol, mana bunaqa тигровка li varianti bor, sariq, undan tashqari sevimli оранжевый расцветка sida. Ko'ryapsizlarmi, 60 ming so'mdan olsanglar bo'ladi. Xullas, bu yoqda mana bunaqa variantlarimiz bor. Bular narxlari aralashma narxlarda. Bunaqa variantlarimiz bor. Bular asosan объём li oyoqlar uchun yaxshi. Do'mboqqina. Singillarimiz uchun. Bu yoqda ham variantlar juda va juda ko'p ekan. Bular 41 gacha ekan, qizlar. Bular Turkiyaniki bo'lishi kerak. Agar adashmayotgan bo'lsam, Turkiyaniki bo'lishi kerak bular.